Assalomu alaykum, YouTube'imiz kuzatuvchilari. Sizlar uchun mana shunday plazmarez apparatlarimizni olib kelib qo'yganmiz. Bioti firmamizga tegishli bo'ladi, o'rtoqlar. Buni ko'ryapsizlar, to'rt xil modellari kelgan hozirchalik. Eng kichkinasidan boshlab turadigan bo'lsak, mana ko'ryapsizlar, akalar, plazmarezlari hamma yog'i o'zida bor. Va mana modeliga kelib turgan bo'lsak, BOT Good 40 bo'ladi. Tablolari ham, o'rtoqlar, mana bu yerda bemalol ko'rsatib turadi. Va 10likkacha, mana ko'ryapsizlar, 10gacha mana скорость lari bor. Xo'p, o'rtoqlar, bu ham narxi juda ham arzon chiqadi. Narx ham bilish uchun video oxirigacha ko'rib turinglar. Buni hamma narsasi chiqadi. 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz, o'rtoqlar. Men yonlarini ham bitta ko'rsatib o'tib ketaman. Mana. Orqa taraflarini ham bitta ko'rsatib o'tib ketaman, akalar. Mana yerda gaz tiqadigan joylari, parraklari ham o'zi katta-katta bo'ladi. 220 bemalol ishlayveradi, akalar. Va akalar, buni kattaroq takomillashtirilgan sistemasida kelgan, mana BOT Kut 40E modelidan kelgan. Ko'ryapsizlar, bunda qo'lda mana bu yerda boshqachalar ham bo'laveradi. Ham gazga, internal gaz va external gazga qo'ysalar ham bo'ladi. Misol, bu birinchisidagi, akalar, yengil pechligi va external deyapti bu yerda. Bu misol boriga qo'yib ishlatgani, bitta bossalaring, akalar, bu pastga tushadi. Bunda ham tablolari ko'rib turibsizlar, juda ham zo'r, sifatli ishlangan. Любой запчасть i bor, akalar. Bunda ham 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Buni orqa tarafiga o'tib ko'radigan bo'lsak, mana akalar. Ko'ryapsizlarmi, akalar? Ha, bunda o'zida kompressori ham bor, akalar. Bu ham kompressori, o'sha motorchalari bor, akalar. Mis обмотка li bo'ladi. Mana bu yerda отдельный parraklari ham bor. Ha, ko'ryapsizlar, akalar, mana yerdan kesib chiqsalar ham bo'ladi. Bu 220 ga ishlaydigan, akalar. Xo'p, bundan tashqari, akalar, yana kattaroq, yaxshiroq modelini so'rab turgan aka-ukalarimiz uchun Bioti Q 60 modelimiz. Ko'ryapsizlar, bu ham juda zo'r, sifatli, original narsa bo'ladi. Ertalabdan kechki paytgacha bemalol 24 soat bemalol ishlasalar ham bo'laveradi, akalar. Va ko'ryapsizlar, yonlarini toza Xitoy original narsa bo'ladi. Orqa tarafida bitta ko'rsalar ham, akalar, mana ko'ryapsizlar. 220 hamda 380 ga bemalol ishlayveradi. Mana bu yerdan gaz tiqib qo'yasizlar. Mana bu yerdan o'zi отдельный щит lari bor. Birorta нагрузка, bir narsa bo'ladigan bo'lsa, o'zi avtomatik tashlab yuboradi. Mana bu yerdan bemalol sim kabel ulab olsalar ham bo'laveradi. Yaxshiroq sim kabel ulanadi. Mana ko'ryapsizlar, yonlarini ham. Plazmarezni originali shular bo'ladi, akalar. Va akalar, buni yaxshirog'idan, kattarog'idan, misol bir kun, 2 kun tinimsiz ishlataman uka degan akalarimiz uchun Bioti Kod 80 ni tavsiya qilamiz, akalar. Ko'ryapsizlar, akalar. Bu ham ko'ryapsizlar, ham plazmarez. Mana plazmarezga отдельный mana bunaqangi включатель lar chiqqan. Bundan tashqari ham сварка apparat. Ko'ryapsizlar, MMA. Buni mana o'chirib turib, misol mana bu narsani o'chirib turib, mana bu narsani bitta yoqsalar, aka, mana bu yerga держак ulasalaring, bemalol 4lik, 5lik elektrodni bemalol yoqib beraveradi, akalar. Va bundan tashqari uni o'chirib turibdi, internet gazga qo'yib yo eksternal gazga qo'yib turib, plazmani bitta suqsalang, bemalol kesib, чётки lab qilib beradi. Bunda ham mana ko'ryapsizlar, скорость lari ham bor. Tablolarni ko'ryapsizlar, juda ham zo'r, sifatli narsa. Ham buni yonida, akalar, mana yonini ko'rsatib o'tib ketaman. Ko'plarni yonini ko'rsatib o'tib keting degan akalarimiz uchun mana shunday mana kompressorlari ham bor, akalar. Ko'ryapsizlar, akalar. Xo'p, Bioti firmamizga tegishli bo'ladi. Bu kompressori ham ichida, akalar. Orqa tarafiga shundoq o'tadigan bo'lsak, ikkitadan mana shunday parraklar qo'yib qo'yilgan. Ham bu 220 ga ham ishlaydi, akalar. Ham bu 380 ga ham ishlaydi, akalar. Bu allayapsiz uka degan akalarimiz uchun mana o'zida ham mana yozib ham qo'ygan, akalar. Mana bu yerda tushungan aka ukalarimiz uchun mana shu bekasini ham ko'rsatib o'tib ketaman. Akalar, kimga shunaqangi apparatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. 12 viloyatgacha доставка xizmatimiz bor. Manzilimiz Qo'qon, Yangi bozor. Videomiz yoqqan bo'lsa, лайк, подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin, akalar. Narxiga kelyapti turadigan bo'lsak, pastda nomer qoldiraman. Bemalol telefon qilinglar. Narxi va savol javob bo'yicha bemalol javoblarni qilib beraveramiz, akalar. Videomiz yoqqan bo'lsa, yana bir bor лайк, подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin, akalar.